علم الأصول أربع أحكام أدلة دلالة حكام. فالأول الأحكام في قسمين تكليف ووضع بغير مين. أما التكاليف ففرض سنة إباحة كراهة وحرمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، usul fiqh dersimiz devam ettiremiz. Muallif rahmetullahi dediler ki وَاِنْ شَكَّ فَلَا قَوْلُهُ وَاِنْ شَكَّ فَلَا اَيْ اِذَا شَكَّ فِي سَمَاعِ حَدِيثٍ مِنْ شَيْخِهِ لَمْ يَجُزْ أَنْ يَرْوِيَهُ عَنْهِ لِأَنَّ رِوَايَتَهُ عَنْهُ شَهَادَةٌ عَلَيْهِ فَلَا يَشْهَدُ بِمَا لَمْ يَغْلِبْ عَلَى ظَنِّهِ قَوْلُهُ فَاِنْ أَنْكَرَ الشَّيْخُ الْحَدِيثَ وَقَالَ لَا أَذْكُرُهُ لَمْ يَقْتَحْ. خب، Muallif rahmetullah zikir kılıyetken mesela surat-ı şuna ibaret ki gahda özünü ustazıdan malum bir hadisini işitken işitmegenliği hakkında şu hakladı. Şuna kapaytı لَمْ يَجُزْ أَنْ يَرْوِيَهُ عَنْهُ diyebdi. Şeyh'den öşe anık rivayet kılgenliğini isleye almayakken hadisini rivayet kılışı caizmez. Nimaga? Lianna rivayatahu anhu shahadatun alayhi diye. Çünkü şu ustazdan rivayet kılış göyeki guvahlık veriş galip guman bulmagan narsaga guvahlık verib olmaydı diyepti. Keyin aytibdiki fa in ankara shaykhul hadis ve qala la azkuruhu lam yaqtah. Amma ravi yani şagird ustazdan hadis rivayet kısa haddathana yoki sami'tu dedi. Ustazımdan eşitkanman yoki bizga hadis aytgan yoki xabar bergan deb bir hadisni aytsa, shogirdda hech qanday nima yo'q, taraddud yo'q. Lekin ustoz aytsa-ki, la azkuruhu, men bu hadisni falonchiga yetkizganimni yoki aytganimni men eslay olmayman desa, nima qilamiz? Ustoz taraddudda, lekin shogird aniq eshitganman deb turibdi. Lam yaqtah deyapti. Ay fa in ankara ash-shayxu al-haditha biduni jazmin. Ustoz aniq hadis aytmaganman bunga yoki bu talibga men bu hadisni aytmaganman deb aniq aytmayapti-yu, lekin nima deyapti? La azkuruhu, eslay olmayman deyapti. Wala aw la a'rifu, yoki men bilmayman hadis aytganimni bu talibga desa. Qubil al-hadis, hadis qabul qilinaveradi. Nimaga? Walam yaqdah fi zalik. Li'anna ar-rawi 'adlun jazimun bir-riwaya. Chunki ustoz eslay olmagani bilan shogird aniq eshitganman deb turibdi. Modomiki tilmiz shu shayxni ustozgirdi siqo bo'lsa, adolatli bo'lsa, bo'ldi, shuni o'zini so'zi kifoya. Endi ustoz buni eslay olmayotganligini ziyoni yo'q. Va nisyanu g'alibun alal inson. Inson g'oliban esdan chiqarib qo'yish holati bor insonda. Demak, ustozni esdan chiqarib qo'yibdi, lekin shogirdni esdan chiqarmasdan aniq eshitganman deyapti. Demak, hadisni qabul qilaveramiz deydi. قال ابن الصلاح رحمه الله ومن روى حديثا ثم نسيه لم يكن ذلك مسقطا للحديث. كم بر حديث روايت قيام بوسايو كين شنو روايت قيام اسلام المكان بوسا بو اند حديثنا بكار قميدي ساقط قميدي بارك حديث روايت قل نورادي. وجاز العمل به عند جمهور اهل الحديث اكثر اهل الحديث لان زد عمل قلش جايز وجمهور الفقهاء والمتكلمين لان المروي عنه بصدد السهو والنسيان والراوي عنه ثقة جازم فلا يرد بالاحتمال روايته ديت لأن المروي عنه ديجانا حديث رواية قلني كان كمسا حديث رواية قلني كان كمسا بو شيخ شو شيخ بصدد السهو والنسيان استنش خارب قايدش احتمال بار والراوي عنه لكن عندنا حديث رواية قلني كان شاقر تيسا ثقة وأدارت لي ثقة بجانكش جازم عنق اشتكام من دبتربته taraddud qilmasdan fala yuradu bil ihtimali riwayatuhu. Demak, ustozni boyagi esdan chiqarib qo'yishlik ehtimoli bilan rivoyatni maqomimiz rad qilmaymiz deyapti. Va min amsilati zalik, endi buni misolini zikr qilyapti. Ma warada min tariqi Abdul Aziz ibn Muhammad Darawardi an Rabi'a ibn Abi Abdurrahman an Suhayr ibn Abi Salih an abihi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qada bil yamin ma'a ash-shahid. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bitta guvoh bilan da'vo qiluvchini qasami bo'lgan paytda nima qildi? Shuni qabul qilib hukm qilganlar degan ma'nodagi hadis. Ya'ni gohida ba'zi masalalarda o'zi aslida ikkita guvohlik bo'lishi shart, ikkita guvoh bo'lishi shart.
Lekin gohida da'vo qiluvchi va bitta guvoh bo'lsa kifoya. Bitta guvohni o'zi ham kifoya bo'ladi, agar da'vo qiluvchi nima qilsa qasam ichadigan bo'lsa. Mana shu hadis sanadida xuddi hozirgi masalamizga taalluqli surat uchragan. Qola Abdul Aziz falaqitu Suhaylan fasaltuhu anhu deyapti. Falam ya'rifu. Hozir e'tibor bersangiz, Abdul Aziz ibn Muhammad Darawardi an Rabi'a ibn Abdul Rahman an Suhayl deyapti. Abdul Aziz ustozi kim? Rabi'a. Rabi'aning ustozi Suhayl. Shundaymi? Xo'p, aytibdiki, Abdul Aziz aytibdi, falaqitu Suhaylan deb ustozini ko'rgan. Mana shu hadisdagi ustozini ko'rib uchratgan paytda fasaltuhu anhu falam ya'rifu. Shu hadisni rivoyat qilganmi deysiz? Deganda eslay olmagan. Faqultu inna Rabi'a tahaddathani anka bikaza. Rabi'a sizdan menga falonch hadisni rivoyat qildi. Anna Nabiy sallallohu alayhi vasallam qado bi shahidi ma'al yamin hadisini Rabi'a sizdan rivoyat qildi deb Suhayl aytibdi. Abdul Aziz Suhaylga aytibdi. فكان سهيل بعد ذلك يقول انا شندن كين سهيل نما ديدغان بولدي حدثني ربيعه عني اني حدثته عن ابي به ديت كينچلك سهيل انا شو حديث رواه قلادغان بولسا نما ديدغان بولدي حدثني ربيعه عني اني حدثته ديت يعني ربيعه مندان rivoyat qilib men unga rivoyat qilib berganligimni aytgan deb keyinchalik aytadigan bo'lgan deyapdi. Fa in kana ash-shaykh jaziman bi an qala kadhaba alayya aw ma rawaytu hadha wa nahwi dhalika rudd al-hadith li kadhibi wahidin minhumā la bi'aynihi wa la yakunu dhalika qadihan fi wahidin minhumā lit-ta'arud. Lekin ustoz gohida bu masalan ikkinchi surati gohida ustoz aniq nima qilib aytadi taraddudlanmasdan men bu hadisni falonchiga aytmaganman deb turadi. Shogird esa yo'q, men shu hadisni falonchidan eshitganman deb turibdi. Ikkalasi ham nima taraddudsiz aytyapti. Bunaqa paytda nima qilinadi? Hadis qabul qilinmaydi. Demak, shogird ustozidan nima qilib bo'lmaydi? Hadisni rivoyat qilib bo'lmaydi. Lekin ikkalasidan biri yolg'on gapiryapti, aniq. Yo uni gapi voqelikka xilof, yo uni gapi xilof. Yo hadis aytgan, yo aytmagan. Chunki biri aytganman deb turibdi, biri aytmagan debdi, aytmaganman deb turibdi. Tushunarlimi? Lekin ikkalasiga ham nima qilinmaydi? La yakunu zalika qadihan fi wahidin minhumā degani bo'ldi, endi mutlaqo ikkalasini ham hadisini qabul qilmaymiz deyilmaydi. Mana shu hadis qabul qilinmaydi xolos. Mana shu hadis qabul qilinmaydi xolos. Ya'ni gohida o'sha esdan chiqqan ustoz adashib, yo aytmaganman deb turgan bo'lishi mumkin, lekin haqiqatda aytayotgan bo'lishi mumkin. Ataylab yolg'on gapirayotgan yo'q masalan bu yerda. Lekin esdan chiqarib qo'yib aytmaganman deb turgan bo'lishi mumkin. Xullas ikkalasining so'zi voqelikka zid, ikkalasidan birining so'zi voqelikka zid. Lekin bo'ldi, odamki aniq qaysi biri yolg'on gapirayotganini bilmadikmi, ikkalasining rivoyatini qabul qilmaymiz deyilmaydi. Mana shu hadis qabul qilinmaydi, qolgan rivoyatlari qabul qilinaveradi. Qawluhu wa mana'a al-Kirkhiyyu minhu inna al-Kirkhiyya min al-Hanafiyya mana'a min qabul al-hadith idha nasiyahu al-shaykh. لأن الفرع تبع للأصل في إثبات الحديث بحيث إذا ثبت أصل الحديث ثبتت رواية الفرع وإذا نفاه الأصل تنتفي رواية الفرع له. لكن إمام كرخي رحمه الله أنا في مصحف علماء الأردن أول مسألة ده يعني أستاذ تردد بلان من بحديث تعيت مجمع مندسة لكن شاقرت أنق يوق من حديث اشتكام مندسة دروس راغن مخلنا تدك قبل كلنا دب رواية تدك لكن إمام كرخي قبل كل ميدي نما قدسة چونكي الأصل بيرد أستاذ الفرع bu shogird deyapti. Asl endi nafi qilib turgandan keyin farni so'zi olinmaydi degan ekanlar, lekin durustroq yuqorida aytilgandek. Shuning uchun muallif aytibdiki, va hada mardud deyapti. Yo, bu gap mardud gap. Bi anna adalata al-far'i taqtadi sidqahu. Chunki o'sha far, ya'ni shogird, uni adolati bor. Biz siqo degan na siqo deb faraz qilyapmiz. Uni adolatli deb faraz qilyapmiz. Demak, bu uni sodiq ekanligini taqozo qiladi. وكون الاصل متردد وكون الاصل مترددا بولش керек لا ينفي جزم الفرع مترددا مصدر ده خبر بولاده وكون الاصل مترددا لا ينفي جزم الفرع لان الجزم مقدم على الترديد اصل بو يرده شونچاكي ترددلانيپتي اونو ترددو билан шогиртни нима қиляётгани
aniq rivoyat qilayotgan rivoyatini rad qilmaymiz deyapti. Shuning uchun mana shu so'z kuchliroq, vallohu alam. Suyuti rahimahulloh mana shu masala haqida alohida kitob yozgan. Kitobining nomi Tadkiratul Mu'tasi fi man haddatha va nasi. O'zi hadis aytib, keyin esdan chiqarib qo'ygan hadislarni, shu raviylarni hammasini nima jamlagan, 30 dan ortiqroq misol zikr qilgan deyshadi. 30 dan ortiqroq misol zikr qilgan. Qawluhu va law zada thiqatun fihi lafzan aw ma'nan qubilat. Endigi hadis ziyadatu thiqa. Thiqa bo'lgan raviyni ziyodasi qabul qilinadimi, qilinmaydimi? Ya'ni gohida masalan bitta ustozni o'nlab shogirdlari bo'ladi, yuzlab shogirdlari bo'ladi. Hadis aytadi, keyin shu hadisni masalan 10 ta shogird eshitgan bo'lsa, boshqalarga rivoyat qilib turgan paytda hammasi bitta ustozdan eshitgan. Shu ustozidan rivoyat qilib boshqalarga aytib turgan paytda raviylarni bittasi bitta ziyoda lafz qo'shadi hadisda. Qolgan 9 tasi bir xil rivoyat qildi. Ustozimiz qanday deb aytgan deb rivoyat qilgan paytda bir xil aytibdi, bittasi nimadir qo'shib qo'yibdi, bir lafz ziyoda lafzni qo'shib qo'ydi. Shuni qabul qilamizmi, qilmaymizmi? Yo 9 tasini demak, bular adashgan bo'lishi mumkin emas. Ustozdan bir xil rivoyat qilyapti, bittasi boshqacharoq rivoyat qilyapti deb turib, uni olmaymizmi yoki olamizmi? Mana shu masala. Tushunarlimi? Aytibdiki, ziyadatu fil hadis an yudifa ahadur ruwati ila al hadis ma laysa minhu deyapti. Raviylardan biri hadisga unda bo'lmagan biron bir narsani ziyoda qilishi. ومعنى ذلك أن يروي جماعة حديثا واحدا بإسناد واحد ومتن واحد ديب. يعني برقانچا راويلر بيتا حديثنا بيتا إسناد بلان بيتا متننا نما قلش هذا روايات قلش هذا بيتا إسناد تغاني چونك باشا إسناد لاريان بولش ممكن لكن بيتا إسناد أزن أستاذ دان وشا بيتا إسناد بلان روايات قلاده. فيزيد بعض الرواة فيه زيادة لم يذكرها بقية الرواة. شاقرتلارن بره وشا راويلرن بره bir ziyoda qo'shimcha zikr qiladi hadisda, qolganlar zikr qilmagan bo'ladi buni. Va qawluhu thiqa hada shartun fi qabuli ziyada. Bu endi masalaning surati. Xo'p, nima uchun ziyadatu thiqa deyapmiz? Thiqani hadisdagi ziyodasi qabul qilinadimi yo'qmi deb thiqa deb aytilyapti. Shartun fi qabuli ziyada shu aslo boshdan bosh. Thiqa bo'lmagan ravi bu masalamizga daxli yo'q. Thiqa bo'lmagan raviyni masalamizga daxli yo'q. O'zi ham zaif bo'lib tursa, darsga bir kelib 10 marta kelmaydigan odam bo'lsa-da, keyin har doim darsga keladigan shogirdlar bilan solishtirganda, ular hammasi bir xil narsa aytib tursa-da, bu unga ziyoda qilib turgan bo'lsa, uni kasbi olinmaydi. O'zi zaif o'zi. Tushunarlimi? Demak, uni so'zi olinmaydi. Bu masalamizga kirmaydi bu. Qala fa in kana ghayra thiqatin lam tuqbal dedi. Nimaga? Li'annahu la yuqbalu man farada bihi fa ma zada ala ghayrihi awla birradd. Chunki u o'zi boshqa raviylar rivoyat qilmagan biron bir hadisni o'zi rivoyat qilsa ustozidan qabul qilinmaydi. Endi boshqalarga zid bo'lib turgan rivoyatni minbab yo'la qabul qilinmaydi. Zohiru kalamil musannif ka g'ayrihi min al-usuliyin an ziyadatu thiqati tuqbalu mutlaqo. Matn sohibini gapini zohiri nimaga dalolat qilyapti? Siqo kishini hadisdagi ziyodasi mutlaqo qabul qilinadi, hech qanday tafsilotsiz qabul qilinadi degan narsaga dalolat qilyapti. وقد ذكر الحافظ ابن حجر أن زيادة الحاصلة من بعض الصحابة على صحابي آخر لا خلاف في قبولها إذا صح السند إليه. ابن حجر رحمه الله أنا شو مسألة تعلق لي ينبر مهم بر نرسك تختبت كان أجر زيادة صحابي لردن بردن بجان بوسا وصحابي جت بجان سنة صحيح ولا ديان بوسا وندا ونقابل كل رامس tushunarligan, ya'ni ziyoda siqo kishining hadisga qilgan ziyodasi qabul qilinish qilmaslik masalasi go'yoki sahobalardan boshqalarda, sahobalardan pastdagi tabaqalarda, tobiinlar, atba tobiinlar va hokazo, ammo sahobalarning o'zidagi ziyodalik bunda muammo yo'q. Ya'ni ziyoda sahobalardan bo'lganligini aniq bilsak va sahobiygacha bo'lgan sanad sahih bo'ladigan bo'lsa, uni qabul qilaveramiz deyapti. Ya'ni go'yoki bu nima deyiladi? Ba'zi ahli ilmlar tahriru mahallil xilof dedi. Xilof o'rnini aniqlab olish. Nima xilof? Sahobiyni suratdan boshqa suratda ekanligini go'yoki Ibn Hajar rahmahulloh aytib ketyaptilar.
وأما الزيادة التي يبحث فيها أهل الحديث فهي زيادة بعض الرواة من التابعين فمن بعدهم. دمك أهل الحديث ذكر قليا كان مسألة زيادة الثقة قبل كلنا دميوغ مسألة طابين لار وطابين لار دان بس طبق لار داقير راوي لار حق ذكي تكين يبقوا همس. والقول الوسط فيها أنها تقبل ممن يكون حافظا متقنا حيث يستوي مع من زاد عليهم في ذلك. خوب شو زيادة قجان حديثة برامبر زيادة نقش كان راوي قريمس أجر حافظ بوسا متقن بوسا يعني أستاذ دائم ملازم تتدقان وعادتا ضبط صفات عند طبليان بوسا يطلش قابليات كشليب وجان راوي لردن زيادة قلنجان بوسا حيث يستوي مع من زاد عليهم في ذلك ديبت أنها تقبل ممن يكون حافظا متقنا حيث يستوي مع من لم يزد عليهم في ذلك ولا شكري مصم مع من زاد هو عليهم في ذلك يعني باشقة شابران زاد أبو يرده شنده نما بولاده مثلا ديلك بر أستاذ دان اكتك شروايات قلي يبته بر حافظ متقن اكين سنيم حديث قبول قلا ديو لكن زيادة خجان كشاجي بصفاتلر نرجدان كره كبراق ولا ديان بصة يعني إتقان جهته حفظ جهته هكذا كش دي راح بصة دمك قبل كل نور هذا زيادة خجان حديثنا قبل كلامس. فإن كانوا أكثر عددا منه أو كان فيهم من هو أحفظ منه أو كان غير حافظ ولو كان في الأصل صدوقا فإن زيادته لا تقبل ديابت. أما فإن كانوا أكثر عددا منه زيادة خجان لر نصانة زيادة خجان لردن كبصة yoki ziyoda qilmaganlarni orasida ziyoda qilganlardan ko'ra kuchliroq hifzi yodlash qobiliyati kuchliroq bo'lgan roviylar bo'lsa aw kana ghayru hafizin walau kana fil asli saduqan deyapti yoki hafiz bo'lmasa agarki aslida saduq bo'lsa ham hafiz bo'lmasa degani o'sha ziyoda qilgan kishi hafiz emas hafiz darajasida emas agarki saduq ya'ni hadisi صدوق بگن کشین حدیث حسن یعنی حسن بولادگان درجه دیگه کشیو لیکن حافظ درجه سده ماست بولار نما زیاده خیگن بسه اولار نکه انده نما قلم میده فا این زیاده تهو لا تقبل دیبت من بو حالتلرده زیاده قبل قلم میده و اما القول بی ان زیاده تقبل مطلقا فا این ذالک لا يتأتى على طریقة المحدثین مطلقا زیاده قبل قلور ماز دیگن سوز ایسا بو محدثلرن تاریقاس که تور کمیده نمجا، چونکی اولار، الذين اشتريتون في الصحيح لا يكون شاذا. صحيح حديث، يعني برامبر حديث صحيح بولش چند مانه شرط قلش هذا، شاذ بو مسلك كريديده. كين شاذ نمجا بتفسر قلش هذا، ثم يفسرون الشذوذ بمخالفة الثقة من هو أوثق منه ديده. ثقة بوجان راوي، إشانش لي راوي، وزدن كره إشانش لي راه راوي، يخلاف قصر وايته، وأنا شو؟ ثقة كشين روايتنا شاذ ديمس قبل كل ميدا. شو كوزدن كورا إيشان شدراه بجان كشين روايتك خلاف روايتك ليبت. ما نبوا محدث لنا قايدة س يعني مصطلح تذكر كلنا ذي قايدة جا زد بولاده. أجر ثقة عن زيادة سنة مطلقة قبل كل رد سكت يبت. شان ليه؟ لكن يقارد عيتيجو. أجر زيف بوسا مطلقة بحسب مزج كرميت تدك. ها؟ شو ثقة بومستان زيف كشينا. özdən görə siqə bugən kişiyə yoki xilaf çıxışı bu nə deyiladı? Münkar deyiladı bu. Qavluhu lafzan aw ma'na. Ay in ziyadə taratan takun lafziyatan və taratan takun ma'naviyyə. Xoş indi hadisdə ziyada osha ravilən bir ortası qoşuş mümkün bolğan ziyada yo gohida lafzi boladı, gohida ma'naviy boladı. وقد مثل بعض الأصوليين للزيادة اللفظية بحديث ربنا ولك الحمد. أنا شنو مصالك يا الدرشكان؟ قال فإن الواو زائدة في اللفظ لا في المعنى. يعني بعض رواية لرد ربنا لك الحمد، بعض رواية لرد ربنا ولك الحمد. دمك واو زيادة خجان راوي لر لفظ ده نما زيادة كلد لفظا واو زيادة كلد لكن معناه شو شد ديش كان؟ ومثل للزيادة المعنوية بحديث فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين
فقوله من المسلمين زيادة معنوية تفيد معنى زائدة. أنا شو حديث تاقي مسلمين إبارة بو معنوي زيادة ديابت چونكي أرتخ شابر معنوان إفادة قليابت بيتا وعندي ديابت يعني بو بعض علمالارنا لفظي زيادة لفظي يوكي معنوي بولشيغا تقسم لابتور كيلترغان مصالار يعني شعرها تيابتكي وعندي أن في المثالين نظرة إكلا مصال دهم كلش ميدغان يرم بار ديابت لأن زيادة في اللفظ زيادة في المعنى ديابت چونكي لفظ داك زيادة دمان عينت هذا دمك معنى دهم زيادة عينت هذا زيادة المبنى تدل على زيادة المعنى ديش هذا ديم والواو في المثال الأول لها فائدة مثلا برينش مثال ده ربنا لك الحمد بعض ده ربنا ولك الحمد برات جنب سا وون لفظي نما ديشت زيادة ديشت وحالاً كي أشاء لفظي بقان وون نما سبر معنى سبر فهي عاطفة ديبت يعني عطفني فادق ليبت والتقدير شو ده تقدير نما بولاده ربنا استجب ولك الحمد بولاده جوا ياكي هم دعاء بر هم صنع بر ربنا استجب ولك الحمد لكن ربنا لك الحمد سيز فقط كنا نمدا عبارة الله كحمد أجتنا عبارة خلاص دعاء يوم ويرده دمك واون زيادة قلش بلان جملة ده هم دعاء هم صنع بر قال يعني أرتشى معنى إفادة خليبت قال فاشتمل على الدعاء وعلى الخبر ديت كما ذكرهم دقيق العيد واللفظة من المسلمين في المثال الثاني أفادت أن زكاة الفطر لا تجب على الكافر إكينش مثال دقي من المسلمين ديجان زيادة بعض الرواية تجي منا شو زيادة لمن إفادة قليبت يعني كافر جا واجب مستقين إفادة قليبت ما أما يقول أصلا معنى بيجا مثال كيلترد شو معنى جهتا لما أندر زيادة قليبت لكن وش معنى لفظ كما ديو لفظ أركالي كيلد بعربر شو من المسلمين نرجل زيادة كماده لكن بربر معنى دجانا، çünkü lafızsız fakat mana cihetten demek istemez bular. Elbette ziyade lafız bulan buladı, lakin manada manaya hem tasir kıladı demek ki lafızdan degende lafızda ziyade var o, lakin manaya çıkan bir tasiri yok demek ki bugün. İkiye bölgenler. Lakin aynı mana şu misalda keltirilgen misalda yok. Bu vavunu mesela misal keltirdi. Bitti manevi cihetten bir fark var. İkalesi manevi bul yaptı demek ki. Şarık. والظاهر أن الزيادة المعنوية اشتمال لفظ أحدهما على معنى زائد ديت. دم قشان معنوي زيادة دبئي تمس. أجر شو إكلاسن إكلا راوينين برن لفظ أرتخش بالمعنى قدالة خلي كم بسا. بنا معنوي زيادة ديمس. وربما كان هذا اللفظ دون الأول في القدر. أجر كي زيادة رق معنى إفادة خلي كان لفظ مقدار جهتا أول قصدان أزرح بسيان. قاعدة أزرع بولش ممكن، لكن معنى جهتان كبرى معنى إفادة خليك كان بولش ممكن. كأن يروي الثقة لفظة عموم فيها حكم زائد يبت. مثلاً بثقة راوي، ثقة بوجن راوي، عموم لفظ بلان رواية قلادة أرتخش بالحكم علش ممكن. ويروي الآخرون لفظة فيها إسقاط ذلك الحكم. باش قال الرسا يوم وش قد على القميد جنب لفظ بلان رواية خليك كان بولش ممكن. كما روى بعض العدول عن رسول الله صلى الله عليه وسلم النهي عن آنية الفضة. بعض راوي للرسول الله صلى الله عليه وسلم دان قيس حديث رواه تجنلر نبي صلى الله عليه وسلم كمش إدشلر دان قيس ترجنلر دجان حديث رواه تجنلر ما نشوف لفظ بلان. وروى آخرون النهي عن الشرب في آنية الفضة. قجنلر إسا كمش إدشلر دان إدشتان قيس ترجنلر دب الشرب كلمة سنقولها. قرن شرب زيادة قرن يبته. لكن معنى جهتان زيادة كلمجان أول جسة معنى جهتان زيادة بوليكان أول جسة ده ويرده شرب زيادة كلمة زيادة كلمة استان عاملة كليشة دمك يقول ياكي كمش إدشلرنا نا إتشتا نا باشكا أقصد تفايدة للميلة ديجان نفسك يبتشخده لكن إكينش رواية كيقولا شربنا زيادة قسيز معنى جهتان كايتا خصلان بقليات معنى جهتان خصلان بقليات قال فلفظة الشرب ناقصة عن معنى الحديث الأول الذي فيه تعميم النهي وهو إن كان ناقص اللفظ فهو زائد الحكم والمعنى ديبت أجارك لفظ ده ناقص بسهم يكنش روايات لكن معنى جهتا زيادة بليبت لأنه يفيد النهي عن استعمال آنية الفضة مطلقة في الشرب وغيره ديبت
ومن الأمثلة على الزيادة حديث عمر رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو يسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. فقد رواه مسلم من طريقين وفي إحداهما زيادة: وحده لا شريك له بعد قوله إلا الله. دمك إمام مسلم اكتاس هنات بلان رواية خجام مناشو حديثنا بردا وشاء وحده لا شريك له زيادة صبار ديبت. قوله: فإن اتحد المجلس فالأكثر عند أبي الخطاب، أي فإن اتحد مجلس الحديث بأن كان مجلسا واحدا ووقعت الزيادة فيه من بعد الرواة قدم قول الأكثر. خب أجار مجلس بالتبوسج بندان ما تشون هذا قوي أكي أول ذكر قلنجان صورات مجلس بالتالي بالمسك يعني بيت شيخنا شاغرتلاري وش شيختان بيت حديثني اخذ روايات قليبت بره زياده سبلان بره زياده روايات قليبت لكن كلا سهام بيت مجلسته اوترب اشتكانليغا نمامز يوق دليلمز يوق احتمال شيخ بو حديث روايات قليكن بيتته بره نشه مرتبه روايات قليان بولوشو ممكن بره دا شاغرتلاردان بره حاضر بولوب keyingi marta aytganida ikkinchi shogird hozir bo'lgan bo'lishi mumkin. Birida shu ziyodani aytib, o'zi ikkinchi marta aytmaga rivoyat qilgan paytda, narigi shogird eshitgan paytda rivoyat qilmagan bo'lishi ham mumkin. Demak, siqo kishining ziyodasi qabul qilinadi degan yuqoridagi masala qachon? Agar majlis bitta ekanligini bilmasak, shunda ikki xil majlis bo'lganda, biri unda, biri bunda eshitgan deb qo'ya qolamiz. Lekin bitta majlisda ekanligini aniq bilsak, ya'ni shayx bu hadisni bor-yo'q bir marta aytgan xolos, boshqa rivoyat qilmagan deylik. Biz bor yo'q bir marta rivoyat qilgan. Va o'sha ikkita shogirdi ham ikki xil rivoyat qilayotgan shogirdlari ham shu majlisda bo'lgan, boshqa qaytib eshitmagan masalan. Uni paytda nima qilamiz? Biri ziyoda qilyapti, biri ziyodasiz rivoyat qilyapti. Aytayaptiki, bi an kana al majlis wahidan waqa'at al ziyadatu fihi min ba'd al ruwa quddima qawl al akthar. Aksar talabalarning so'ziga qaraymiz. Shu ustozdan rivoyat qilayotgan shogirdlarning aksari ziyodani zikr qilyaptimi, qilmayaptimi? Zikr qilyapsa, ziyodan qabul qilamiz, bo'lmasa yo'q deyapti. Sawa'un kanu ruwata ziyada am ghayruhum. Qarang, sawa'un kanu ruwata ziyadati am ghayruhum. Xoh ziyodani zikr qilayotgan raviylar bo'lsin, xoh boshqalar bo'lsin, farqi yo'q. Nimaga? Taglibani janibil kathra, chunki shu ko'proq tarafni hukmni ko'proq tarafga beramiz deyapti. Va mafhumuhu annahu in ta'addada al majlis qubilat ziyada mutlaqa. Demak, bu mafhum yuqoridagi aytilgan surat. Ha, demak buni mafhumi nima tushuniladi? Agar majlis bitta majlis emas, bir qancha majlisda aytilgan bo'lsa bu hadis, bitta shogirdi bir majlisda eshitib, boshqa shogirdi boshqa majlisda eshitgan bo'lish ehtimoli bo'lsa, qubilati ziyadati mutlaqa qol Shavkani bil ittifoq, Imom Shavkani bu ittifoq degan bu masalani. Endi vallohu alam bittagi ittifoq qachon agar aniq bo'lsa ta'addud. Yana vallohu alam ko'rish kerak. Chunki bil ittifoq desangiz yuqoridagi xilof qayoq ketadi. Yuqorida xilof zikr qilindi bundan oldingi suratda. Go'yoki xilof ta'addud bo'lganini ham bilmaymiz, bo'lmaganini ham bilmaymiz. Aniq majlis bitta bo'lganligiga dalil yo'q, ta'addud bo'lganiga ham dalil yo'q, lekin ta'addud bo'lgan bo'lsa kerak degan ehtimol bo'lsa xilof bo'lishi mumkin. Lekin ittifoq qachon bo'lishi mumkin? Aniq ta'addud borligini bilsak. Bo'lmasa ittifoqning ma'nosi qolmaydi. Oldingi suratda ixtilofni zikr qildi. Tushunarligan? قوله: والمثبت مع التساوي في العدد والحفظ والضبط، أي إذا تساوى رواة الزائد والناقص في العدد أي الكثرة والحفظ والضبط فإنه يقدم من أثبت الزيادة لا من نفاها. أما مثلا أنت شاغرتنا بيشتاس زيادة نذكر قلد بيشتاس زيادة قمادة حمس صانج حتنا بيشتا بيشتا برخل yodlash qobiliyatini kuchliligi jihatidan ham bir xil va hokazo biri bir tarafni ikkinchi tarafdan ajratib turadigan boshqa bir xususiyati bo'lmasa unda ziyodani zikr qilganlarni nimasini olamiz deyapti shularni ruvatini qabul qilaveramiz deyapti qawluhu va qala al-qodi riwayatan ay inna al-qodi aba ya'la zakara anna ar-ruwata idha tasawu fi al-kathrati wal-hifzi wan-dhabti wa ikhtalafu fi az-ziyadati fa fiha riwayatan 'an al-imam ahmad amma qodi abu ya'la rahimahullah imam ahmaddan bu masalada mana shu suratida ikki xil rivoyat bor deganlar al-ula yuqaddamu qawlul musbit li-ikhbarihi bi-ziyadati ilmin ziyodani isbot qilayotganlarning so'zini qabul qilamiz nimaga chunki unda ortiqcha ilm bor
قال أحمد بن القاسم سألت أبا عبد الله عن مسألة في فوت الحج فقال فيها روايتان إحداهما فيها زيادة دم قال أبو عبد الله والزائد أولى أن يؤخذ به قرين demek İmam Ahmed rahimehullah aynı mana şu masalada ikkita rivayet var deb iki xil so'z aytmaganlar. Balki shogirdlari bu yerda nima qilyapti? Mazhab ulamolari İmam Ahmed'ning fiqhiy masaladagi fatvolaridan demek mana bu mustalahdagi masaladagi fikri ham shu bo'lsa kerak degan tahrij qilib shunchaki ijtihod bilan aytishgan. Tushunarlimi? O'zi odatda روايتان عن الإمام أحمد دبتور رواية سوزن الإمام أحمد كإشلاتسا عادة نص بوجان نرس إشلات لاد يعني الإمام أحمد تان نص بلان كسر رواية دي لاد شو نالجا لكن الإمام أحمد أوز أشق أت مجان بوسا رواية دي الميتة وجهن دي لاد يك وجهن في المذهب دي ده شو مذهب تا شو نك وجه بار يعني مذهب علماء لارا الإمام أحمد تو أصول لارا قايدة لارا كورا أوز أت مجان مسألة ده كفكر ما شون بوسا كري دي سا من أبو وجه في المذهب دي لاد Hozir qarangda rivoyat bor deb turib, rivoyatni naql qilmayapti, fiqhiy masalani, fiqhiy masaladagi fatvosini keltiryapti. Fiqhiy masalani hozir mustalah al-hadisga aloqasi yo'q, lekin o'sha fiqhiy masalada Imom Abu Abdullahdan shu hajga ihrom bog'lab Arafagacha hajga ulgura olmagan kishi haqida so'ralgan paytda nima degan ekanlar? Fi har rivoyatan. Ikki xil rivoyat bor deb turib, birida albatta qon chiqarish kerak, kafforati deyilgan ikkinchisida qon chiqarilmaydi deyilgan qola abu abdullah shu yerda ke imom ahmad ma degan ekanlar va zaid aula an yuqada bihi shu qon chiqarish kerak degan ziyodasi bor so'zni olganimiz avloroq degan fiqhiy masaladan endi bu masalada so'z olyapti demak aslo rivoyat deb aytishni bilmadim ya'ni yo boshqa ochiq rivoyat bor yoki mana shu masalani o'zida bo'lsa rivoyat deb aytishligi ishkal الرواية الثانية يقدم قول النافي لأن الأصل عدم الزيادة قال في رواية أبي طالب كان الحجاج بن أرطاة من الحفاظ قيل له فلما هو عند الناس ليس بذاك قال لأن في حديثه زيادة على حديث الناس ما يكاد له حديث إلا وفيه زيادة إمام أحمد تان إكنش رواية بارد يبته نفي قل يكن يعني زيادة نذكر كما يكن راوي لان سوز أول نده deyishgan nimaga desa chunki asli shu ziyodani yo'qligi aslida shu ziyoda yo'qligi deb turib keyin Abu Tolibdan kelgan rivoyatda kan al-Hajjaj ibn Arta min al-Huffaz ya'ni Hajjaj ibn Arta bu o'sha hofizlardan bo'lgan qila lahu falima huwa 'inda an-nas layta bidak hofiz bo'lishiga qaramasdan nimaga odamlar nazdida u martabada emas ya'ni shu hofiz martabasida ko'rishmaydi deganda lianna fi hadis ziyada ala hadisinnas chunki Hajjaj ibn Arta'ni hadisida boshqalarda uchramaydigan ziyodalar uchrab turadi ma yakadu lahu hadisun illa wa fihi ziyada biron bir hadis rivoyat qilmaydi illa albatta boshqalardan bir ziyoda yeri bor shuning uchun unchalik nima qilishmaydi degan ekanlar mana shu yerda ham ziyodani qabul qilmaslikka ishora bor deyapti wajhu dalala anna al-imam i'tabara al-infirada bi-ziyada jarhan qarang ya'ni ziyodani faqat mana shu kishidan kelib boshqalardan kelmasligini jarh deb bilyapti ya'ni bu nuqson deb bilyapti robiydagi va zohir anna hada at-tafsil la ta'ila tahtahu li adami imkani tatbiqihi fil marwiyat va tahqiq hadhihi al-mas'ala huwa ma taqaddam deyapti zohir deyapti bu masalani tagida hech qanday manfaati yo'q nimaga chunki hadislarda buni hozir tatbiq qilishda imkoni yo'q deyapti lekin xullas ba'zi ustozlarimiz aytgandek bu bo'lib ham ziyodatu siqo masalasi birga birini qo'shsang ikki bo'ladi degan bir ma'lum bir qoidani bilib olib turib doim o'sha qoidaga tushib ketadi deydigan narsa emas deyishadi mutlaqo qabul qilinadi ham deyilmaydi durustrog'i mutlaqo qabul qilinmaydi ham deyilmaydi har bitta hadisni o'zini qarab har bitta hadisdagi ziyodaga qarab turib gohida qabul qilinadi gohida qabul qilinmaydi deyishadi gohida bitta roviyni bir hadisdagi ziyodasi qabul qilinadi boshqa bir hadisdagi ziyodasi qabul qilinmasligi mumkin nimalarga qarab holatga qarab deyishadi qorinalarga qaraladi deyishgan qawluhu va la yata'ayyan lafzuhu bal yajuzu bil ma'na ay la yata'ayyan lafzu al hadis bal yajuzu lir rawi an yarwiyahu bil ma'na endigi masala hadisni
Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qanday sodir bo'lgan bo'lsa shunday yetkazish kerakmi boshqalarga, yoki ma'nosini o'zgartirib, lafzlarini o'zgartirib ma'no saqlab qoladigan darajada lafzlarni o'zgartirib ma'no bilan rivoyat qilsa ham bo'laveradimi? Shu masalani aytyapti. Ya'ni bu joiz deyapti. Ma'no bilan rivoyat qilish hadisni joiz deb turib, va hada fi g'ayril muta'abbadi bi lafzihi. Lekin sharti bor. Sharti nima? Lafzi ibodat yuzasidan zikr qilinadigan nima hadislar bo'lmaslik kerak. Masalan, kal azan deyapti. Azon hozir qanday bo'lsa shunday aytilish kerak bo'lganmi? Demak, azon haqidagi hadisni olib turib, ma'no bilan aytsa bo'lar ekan deb Allohu akbarning o'rniga Allohu ajal demaysiz yoki Allohu a'zam demaysiz. Chunki bu aynan shu Allohu akbarning o'zi aytilish kerak bo'lgan muta'abbad bi lafzihi, shu lafzini o'zi ibodat yuzasidan aytiladi. Shu lafzni o'ziga cheklaniladi. Va iqoma masalan, va tashahhud, tashahhud aytiladigan lafzlar va takbir as-sala namozdagi takbir va nahviha. Fa hadihi la yajuzu naqluha bil ma'na. Bunga o'xshagan hadislarni ma'no bilan naql qilib bo'lmaydi. ولا ريب ان افضل احوال الروايه واكملها ان يرويه باللفظ الذي سمع لكن هل تجوز الروايه بالمعنى قولان ديبت qanday bo'lsa shunday rivoyat qilishlik afzal ekanligida shak shubha yo'q afzal lekin joizlik jihatdan joizmi ikki xil so'z bor deyapti qawluhu li'alimin bimuqtadayat al-alfaz 'inda al-jumhur hada al-qawl al-awwal wa huwa al-jawaz demak birinchi so'z joiz ma'no bilan rivoyat qilish va shartuhu lekin sharti bor an yakuna ar-rawi aliman bi muqtadayat al-alfaz ya'rifu al-farqa baynahuma min jihati al-itlaq wa at-taqyid wa al-umum wa al-khusus wa ya'rifu al-alfaz al-mutaradifa fayubdil qawluhu sajlan mimma bi qawlihi dhanuban mimma aw dalwan mal'a wa nahwi dhalik tiyabt demak sharti ma'no bilan naql qilayotgan rawi nimadan xabardor bo'lish kerak arab tilidan xabardor bo'lish kerak ya'ni biron bir so'zni boshqa so'z bilan almashtirib sinonimi bilan aytayotgan bo'lsa shu mana shu so'zni sinonimi ekanligini bilish kerak. Bir lafz omroq, ikkinchisi xosroq qo'llanadi yoki ikkalasi bir xil xos ma'noda yoki om ma'noda qo'llanishini ham hammasini yaxshi bilish kerak deyapti. To'yinki bir-biriga yaqin bo'lgan so'zni gohida almashtirib ma'no bilan naql qilyapman deb aytish mumkin-ku, lekin erta undan hukm olinadi. U gohida omni ifoda qilishi mumkin, xos lafz bilan almashtirib qo'yish mumkin yoki xos lafzni om lafz bilan almashtirib qo'yish mumkin. Ertaga kuni keyin bunda fuqaholar hadis olayotgan paytda hukmda nima qiladi? Hukmda farqi bo'ladi buni. Wa hujjatu al-jumhur anna as-sahabata radiyallahu anhum kanu yasma'una al-ahadith wa la yaktubunaha, thumma yarawunaha ba'da sinin al-kathira. Wa hadha qad la tanṭabitu fihi al-ibaratu nafsuha. Jumhur ulamolar ma'no bilan rivoyat qilish joiz deydi. Bularning dalili nima ekan? Birinchi dalili sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan hadislarni eshitib yozishmasdi. Ya'ni yozuv kam bo'lgan, yozuvni biladiganlar kam bo'lgan. Yozishmasdi, shunchaki eshitib qo'ya qolardi. Keyin bir qancha yillardan keyin buni rivoyat qilishardi. Aynan o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitgan lafz nima bilan rivoyat qilmagan bo'lish ehtimoli ham bor. Bu birinchidan deyapti. İkincidən, və li anna ahadisə kəsirə vəqət bi ibarat müxtəlifə. Köp hadislər var, hər xil lafzlarla bilan rivayət qılınğan. O halanki bir mərtə aytılğan hadis məsələn, hər xil lafzlarla bilan rivayət qılınğan. Və zəlikə ma ittihad al-qissə qalin. Qissə bir mərtə bolğan xolos. Qissə bir mərtə bolışıya qaramasdan ravilər şunu lafzlarını hər xil qıb rivayət qılışı huwa dalilun ala jawazin naql bil ma'na ma'na bilan naql qilish joizligiga dalil va li annahu ghayru muta'abbad bi lafzihi wal maqsud minhu al ma'na bu endi 3-chi dalil bo'lyapti. Hadisdan maqsad nima? Ma'nosi deyapti. Shu ma'no yetayotgan bo'lsa bo'ldi. Lafzi nima? Lafzini o'zini qanday bo'lsa shunday ibodat yuzasidan takrorlash bu shart qilinmagan. Shuning uchun agar ibodat yuzasidan takrorlanadigan lafzlar bo'lsa buni o'zidek naql qilish kerak deb boshida aytdik. Qolganlarda shu ma'no bo'lmagani uchun shu illat topilmaganligi uchun ma'no bilan rivoyat qilsa ham bo'laveradi deyapti. Qawluhu va man'a minhu ba'd al-muhaddisin mutlaqa hada al-qawl al-thani wa huwa al-man'u min ar-riwayati bil-ma'na mutlaqa ay sawa'un kana 'aliman bi muqtadayat al-alfaz am la wa huwa qawl ibn Sirin wa 'Ali ibn al-Madini wa al-Qasim ibn Muhammad wa al-Qadi 'Iyad wa jazama al-Qadi Abu Bakr ibn al-Arabi bi annahu inma yajuzu dhalika lis-sahabati duna ghayrihim. Ikkinchi so'z nima ekan? Yo'q, ma'no bilan rivoyat qilmaydi. Qanday bo'lsa shunday yetkazilish kerak deyilapti.
Abu Bakr ibn al-Arabiyin sözü üçüncü söz desegen bo'ladi. Bu haqiqat sahobiylarga nisbatan joiz, ma'no bilan rivoyat qilish sahobalardan boshqalar o'zidek rivoyat qilish kerak. Deyapti. Nimaga? Lima hum alayhi min al-fasohati wal-balagha. Chunki sahobalardagi fasohat, balog'at boshqalarda topilmaydi. Sahobalar bir lafzni o'rniga boshqa lafz ishlatsa, ular haqiqatdan hech qanday farqi yo'qligini aniq bilib ishlatayotgan bo'ladi. Tilni yaxshi bilganliklari uchun ularga joiz. Lekin undan boshqalar qanchalik lug'at masalasida qanchalik kuchli bo'lmasin, ba'zi sahobalarga yetolmaydi demoqchi. Iz jibillatuhum arabiyya va lug'atuhum saliqa va li'annahum shahadu qawla an-nabiy sallallohu alayhi va fi'lihi fa afadatuhum al-mushahadatu aqla al-ma'na jumlatan va istifa' al-maqsad kullihi. Va hujjatuhum endi bu kimdan hozir ibn Abu Bakr ibn al-Arabiyni so'zini uchinchi so'z desak ortadanlar dalilni zikr qildi. Lekin ikkinchi so'z joiz emas, mutlaqo joiz emas deganlarning dalili nima? Shu hadis. Naddarallohu ra'an sami'a minna shay'an faballaghahu kama sami'ahu fa rubba muballighin aw'a min sami'in. E'tibor berilsa, sami'a minna shay'an faballaghahu kama sami'a deyapti. Qanday eshitgan bo'lsa shunday yetkazildi. Demak, qanday eshitgan bo'lsa shunday yetkazilish kerak deyshadi. Ujiba anhu bi anna al-murada tablighu al-hukmi bi dalalati as-siyaq deyapti. Bunga nima deb javob berishadi jumhur ulamolar? Maqsad hukmni yetkazish. Hukmni yetkazish. Ayni shu lafzni o'zini emas. Bunga siyoq shunga dalolat qilyapti. Aw yuqol yoki ikkinchi javob in hadha al-hadith la yu'aridu jawaz naql al-hadith bil-ma'na li'anna man ata bil-ma'na bitamamihi faqad addahu kama sami'ahu wallahu a'lam. Ya'ni bu hadisda ma'no bilan rivoyat qilish joiz emas degan narsaga dalil yo'q nimaga? Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bir hadisni eshitib, shuni boshqacharoq lafzlar bilan yetkizgan odam agar ayni o'sha ma'noni yetkaza bilgan bo'lsa, demak, eshitgan narsasini yetishganday bo'laveradi, ya'ni hadis ostiga daxil bo'laveradi. Deyishgan. Tushunarlimi? Uchinchi javob, ba'zi ulamolar nima dedi? Aslo mana shu hadis o'zi bir qancha rivoyatlar bilan kelgan deydi. Demak, bu ma'no bilan rivoyat qilish joizligiga dalil deyishadi. Shu hadis so'zidan bir qancha lafzlar bilan kelgan. Agar ma'no bilan rivoyat qilish joiz bo'lmaganda, o'zgartirmasdan rivoyat qilish kerak edi roviylar bizga dedi. Tushunarlimi? Keyin jumhurni so'zini yana nima quvvatlaydi? Jumhurni so'zini quvvatlaydigan kuchli dalillardan bittasi hadislarni boshqa tilga tarjima qilish mumkinmi yoki faqat arab tilida aytilish kerakmi? Bil ittifoq tarjima qilish mumkin. Tarjima qilishda ma'noni ko'chirish bormi? Ma'noni ko'chirish bor. Demak, boshqa tilga ma'noni yetkazish joiz bo'lgandan keyin arab tilining o'zida shu ma'noni boshqa lafz bilan yetkazish min babi avla joiz deyshadi. Tushunarlimi? Yaqulu Shayx Ahmad Shakir rahimahulloh, "Inna hadha al-khilaf la ta'ila tahtahu al-an. Faqad istaqarra al-qawl fi al-usur al-akhira ala man'i riwayat bil-ma'na 'amala wa in akhadha ba'd al-ulama bil-jawazi nazara." Shayx Ahmad Shakir rahimahulloh aytibdilarki, mana bu xilofni hozirgi kunimizda hech qanday foydasi yo'q. Nimaga deyilsa, chunki keyingi asrlarda ulamolar nimaga ittifoq qilishgan? Istaqarral qavl deyapti. Shu mana shu so'zni ixtiyor qilishgan ma'no bilan rivoyat qilish mumkin emas ekanligiga. Va in akhada ba'du al-ulama bil-jawazi nazara, agarki nazariy jihatdan masalani o'zi ya nazariy jihatdan olib qarasak, joiz degan so'zni ixtiyor qilganlarni o'zi ham nima deyishadi? Hozirgi paytimizda yo'q, nima bilan rivoyat qilmaydi deyshgan. Qol al-qodi ayat yanbagi saddu bab ar-riwaya bil-ma'na li'an la yatasallata man la yuhsinu mimman yadhunnu annahu yuhsin kama waqa'a lir-ruwati qadiman wa haditha. Qodi ayat ham aytgan ekanlarki, yo'q, ma'no bilan rivoyat qilish eshigini mutlaqo yopishimiz kerak. Nimaga? Chunki o'zini arab tilini bilaman deb turib, bilmaydigan odam kirib olib turib ma'no bilan rivoyat qilib hadislarni nima qoramaslik uchun, buzib olmaslik uchun deyapti. Al-mutatabbi'u lil-ahadith yajidu anna as-sahabata aw aktharuhum kanu yarwuna bil-ma'na. Hozir hadislarga yaxshilab e'tibor bergan kishi nimani kuzatadi? Sahobalar yoki aksar sahobalar ma'no bilan rivoyat qilishgan. U yu'abbiruna anhu fi kathiri min al-ahadith bi ibaratin uzlarini iborasi bilan yetkazishgan. Va inna kathi wa anna kathiran minhum harisa ala al-lafz an-nabawi khususan fima yutaabbad bi lafzihi kat-tashahhud. Ammo lafzi ibodat yuzasidan lafzni o'ziga cheklaniladigan hadislarda lafzga cheklanishgan.
وكذلك نجد التابعين حرصوا على اللفظ وإن اختلفت ألفاظهم لحفظ حريص بولشكان أقارك وحالنك لحفظ دارد اختلاف بار فإنما مرجع ذلك إلى قوة الحفظ وضعفه ولكنهم أهل فصاحة وبلاغة وأما من بعدهم فإن التساهل عندهم في الحرص على الألفاظ قليل فالأكثرهم يحدث بما سمع وأما الآن فلن ترى عالما يجيز لأحد أن يروي الحديث بالمعنى إلا على وجه التحدث في المجالس وأما الاحتجاج وإيراد الأحاديث رواية فلا ديبت يعني حاضر خلاف تحمس لماذا حديثنا أبكب تروب سند بلان رسول الله صلى الله عليه وسلم ده منا شو حديث اشتكم من دب رواية خلش مسألة سدا يعني حاضر بمسألة أصل حاجات يوك Çünkü kitaplar özü yazılı buldu. Hadisler kitaplarda yazılı bulundu. Lakin öşe rivayet peytide, İmam Bukhari'ler, İmam Tirmizi'ler peytide, şu kitapka yazıyken peytide, mesela İmam Tirmizi'nin özü yok, İmam Bukhari'nin özü, ustazdan eşitken hadisti, öşe lafızı çekilenmesine mana bulan yazsa bular mıydı? Şu kitapka yazıyken hadisini, hemen mesela şunda. Lakin bunu ağzı apkep durup, mesela köpçülük istide bar hadisini, Amr ma'ruf qilib turgan paytda, birovga bir narsa hukm yetkazib turgan paytda ma'no bilan rivoyat qiladi. Rasululloh ham shunday degan deydi. Au kama qol deb qo'yadi orqasidan. Bunda muammo yo'q. Tushunarligan? Ya'ni modomiki, ya'ni ma'no bilan bu suratda nima qilishda, shuncha minbabi tahaddus fil majalis dedi. Bunda muammo yo'q, lekin bu yerda zikr qilingan xilofat hammasi o'sha rivoyat paytida ustozidan eshitgan hadisni shogirdlarga yetkazib turgan paytda, rivoyat bobidan yetkazib turgan paytda ma'no bilan o'zicha o'zgartirib aytsa bo'larmidi, yo'qmidi, hamma gap shunda. Ama hazır bunu hazır Ahmet Şakir etkendik hazır ki zamanımızda hacati yok bu meselani ameli cihattan nasıl yok lakin elbette işte mecliste bu sehem yok ki nimahigen peyde yok ki hutbelerde ve hakeza ilacı barca nimahiliş gerek yatlagen bu sehem özde yatlaşık hareket kılış gerek bu mesele kitapka karab etişke hareket kılış gerek çünkü gahıda işte mana bilen rivayet kılaman debem ence nimahiladigenler var hadiste buzup aytadiganlar bor. Shu narsaga tushib qolmaslik uchun iloji boricha haris bo'lish kerak. Nimaga? Hadisni o'zidan qarab aytishga. Shu bilan kifoyalanamiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.